Alo. Alo, dadasi? Ha, xotin. Qayerdasiz? Hop, bozordaman. Yangi yilga uyga bozorlik qilyapman. Bozorda bo'lsangiz, o'g'limiz Aminjonga sovg'a oling. Ha, to'g'ri aytasan. O'g'limiz Aminjonga olaman birinchi hozir hamma narsani. Bo'lmasa xafa bo'ladi. To'g'ri aytasan hozir. Yodimdan chiqib ketibdi-ku. Bo'pti, bo'pti, olaman ey. Ha, singlim. Assalomu alaykum. Nima xizmat, akajon? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Горшок bormi sizlarda? Горшок. Горшок. Mana oyoq ishlaydi hammasi горшок, akajon. Qarang. Oyog'ida taydi ekan, ko'rmanman ey. Oho, assortiment ko'p-ku. Mana qarang, bu sinib ketmaydimi ish qilib? Yo'q, akajon, sinmaydigan эластичный eng zo'ri. Bu narx nechi pul? 22 ming so'm. Ah, 22 ming. Hozir bir minut, xotindan so'ray. Alo. Alo, Ha, dadasi? xotin? Topdingizmi? Ha, topdim, topdim. Mustahkam sinmaydigan эластичный sizdan topdim. Ha, lekin bu Aminga sig'maydi-ku. Ha, bo'ladimi? Bo'pti, mayli. Singlim, mana shuni olaman. Shuni bering.